kimyoning asosiy tushunchalari 57 savol ushbu yadro reaksyasida 1.7 gram yetti gramm yemirilgan bo'lsa reaksyada qatnashgan protonlar sonini aniqlang dastlab biz ushbu reaksiya tenglashtirb olishga harakat qilamiz ushbu reaksiya tenglashtirish uchun tepadagi qiymatlarni yozib chiqamiz va pastdagi qiymatlarni yozib chiqamiz demak tepadagi qiymatimiz 214 yuz o'n tenglik 207 yuz yetti plyus bo'ladi demak ikk 27, yuz yetti ikki yuz yto'rt joyida tradi ikki yuz yetti bu yoqqa o'tganda yetti qoladi tenglik to'rt yr joyida turadida biz buni nimaqilb qo'yamiz ayrib qo'yamiz demak bitta tenglamamiz ketib chiqdi ikkinchi tenglamamizni ishlashimiz uchun pastni hisoblab chiqamiz sakson uch plyus x tenglik sakson ikki plyus ikki ygri ana endi sakson ikki bu yoqqa o'tadi sakson uchda sakson ikkini ayirsak bir tenglik ikki ygk joyda turadi x esa bu yoqqa minus bo'lib demak bu, bu ikkinchi tenglamamiz ana endi ikkalasini solishtirib chiqamiz demak x dan yo uzr to'rt ygrdan ayirsak xni javob yetti bo'lar ekan bunda esa ikki ygrikdan ayirsak xni javob bir bo'lar ekan ana endi tenglamani sistemasiga qo'yib yuborsak mana buni ayirib yuborsak to'rt yigridan 2 yigidan ayirsak ikki ygrik qoladi minus dan ayirsak minus iksni o'rta plus ketadi ikslar qisqarib ketadi shu yerda demak 7 dan 1 ayirsak 6, y tenglik bu yerda 3 ga teng bo'ladi ana endi y tenglik 3 ga teng bo'ladigan bo'lsa biz shu yerda xohlagan tenglamamiz topib qo'yamiz demak 1 tenglik 2 ikki ko'paytirgan joyga uch qo'yamizda ayiramiz ikni demak bir tenglik olti minus x ix bu yoqqa o'tadi plus bo'ladi oltidan birni bersak yana besh bo'ladi demak xni joyiga biz besh qo'yamiz yni joyiga esa mana uch qo'yamiz endi masala shartda aytyaptiki bizda bir yuz yetti gram bes mu bir yuz yetti gram bes buni massasi ikki yuz o'n to'rt gramm bo'ladi bizga savol beryaptiki protonlar sonini aniqlaydi protonlar soni demak beshta işte, mana bu xta de. demak bir yuz yettini ga ko'paytirib ikki yuz o'n to'rtga bo'ladigan bo'lsak demak mana bular qisqaradi bir yuz yetti bir yuz yettiga bo'ysak bir ikki yuz o'n to'rtni bir yuz yettiga bo'lsak ikki bir, demak bir de birni beshga ikkiga bo'lsak ikki yarim chiqadi ana endi ikki yarimni n tenglik ikki yarimni ko'paytiramiz olti butun nol ikki o'n darajasi yigirma uchga javobimiz ho'p o'n besh butun nol besh o'n darajasi yigirma uch soni chiqadi javob b javob bo'ladi